Assalomu alaykum hammaga. Bizning yangiliklar kelishi davom etyapti. Karaoke kolonkamizni Avik Rose brendidan 1282 modelimiz kelgan. Ko'ringlar, buni bo'yi 115 bo'ladi, 200 vatli bo'ladi. Свет muzikalar juda chiroyli chiqqan buni. O'zida ikkita mikrofon original chiqadi. Ikkita mikrofon o'zida и pulti заряд jismlari chiqadi o'zidan. Buni ko'ringlar, tepaga pul qilib yoyib свет muzikasini. O'zini oldidagi свет muzikalari ham har xil rang bo'lib aylanib yonadi. Усилитель ini ko'ringlar, juda katta chiqqan. Ovozlar мощный, juda baquvvat chiqqan kolonkamiz. Bu kolonkamiz, eshitib ko'ringlar ovozini. Va'dalar berib to'ymading, to'ymading.